Talib ilm ko'proq o'zini ustida ishlash uchun ajralish kerak. Iloji boricha mana shu vaqtlariga qizg'onchiq bo'lish kerak. Sufyon Savriy rahimahulloh masjidga chiqib namozlarini o'qib, tezda yana kirib ketar ekan uyga. Shunda odamlar ha bir gaplashib o'tirmaylikmi kelinglar deganda, sizlar bilan nimani gaplashib o'tiraman? Sizlar ko'chada g'iybat qilib o'tgan ketganini gapirib o'tirsanglar, undan ko'ra uyga kirib men dars qilay degan ekanlar. Bu ilm yo'li shunday bo'ladi. Odam ozroq ajralish kerak bo'ladi odamlardan. Bir ko'zlagan maqsadlarga yetish uchun har qanday mehmondorchiliklar, hamma narsaga aralashib ketormaydi talib ilm. Bittasi bilan to'yda yursa, bittasi bilan gaplashib yarim soat, 1 soat o'tirsa, qachon odam dars qiladi? Abdulloh ibn Muborakka uyda zerikib ketmaysizmi o'tirib deganda, qanday zerikaman Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning hadislarini, sahobalarning siyratlarini, ya'ni Rasululloh bilan gaplashib, sahobalar bilan gaplashib o'tiribman uyda. Qanday zerikaman deganlar. Qanday zerikadi o'zi talib ilm haqiqatdan ham. Zerikyaptimi talib ilm? Bilingki, bu talib ilmning maqsadi yo'q. Maqsadi bor odam zerikmaydi.